بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبارك جمعة كندا برشلرمزنا مسجد سار باسكن قدملرمز üçün Allah hasanatlar yazsın. Merhamet nazarı bilen karab, bilip bilmeyi kılıp koyun günahlarımızı mağfiret eylesin. Bugün Cuma-ı Sani ayının 28. günüdür. Cuma sohbetimizin mavzusu Navruz Umumi Halk Bayramı deyip namlengen. Malumingiz 21. Mart günü Şark halkları da Navruz kunini bayram qilish bor. Bu qadimdan bor narsa. Ba'zilar har xil tushunchaga va har xil fatvolarni izlab yuradiganlar ham bor. Bu Navruz bayrami xulosa qilib aytadigan bo'lsak, milliy bayram desak ham bo'ladi. Buni dinga, islomga hech qanday daxli yo'q. Ba'zilar uni nishonlasa kofir bo'ladi, boshqa bo'ladi degan har xil gaplarni chuvalashtirib yuribdi. Bugun internetda mana shunday gaplarda ba'zilar guvoh bo'lib turibdi. Shuning uchun to'g'ri tushunish kerak, bu xalqning milliy bayrami. Islomdan avval ham bo'lib kelgan bayram, o'sha narsa davom etyapti. Ateistik davrlarda qiziqki, ana shuni islomga taqib Navruz bayrami taqib qilingan. Bu Navruz bayrami yo'q deb go'yoki va dinga, islomga uni nisbat berib, go'yoki islomga hujum qilingandek ko'rsatib, Navruz bayrami yo'q deb kelgan. Aslida uni hech qanaqa dinimizga daxli yo'q. Yuqorida aytganimizdek, u faqat bizni xalqimiz emas, balki butun sharq xalqlari bayram qiladigan kunlar. Shuning uchun bu masalada u kofir bo'ldi, bu unday bo'ldi, bunday bo'ldi deb juda qattiq fatvolarni chiqarishimizga hech qanday ehtiyoj yo'q. Ajra ukum lil futiya, ajra ukum ala al futiya, ajra ukum ala al nar. Payg'ambarimiz alayhissalom fatvo berishlikka jur'at qiluvchingiz do'zaxga jur'at qiluvchingizdir dedilar. Fatvo berishga ilmsiz, bilmasdan, hujjatsiz, dalilsiz jur'at qilish, bu do'zaxga jur'at qilish dedilar. U joyini do'zaxdan tayyorlasin dedilar. Shuning uchun bitta o'sha xulosaga kelsak bo'ldi. Bu xalqning milliy bayrami, tamom. Navruz kunlari bu dehqonlarning hisob kitobi bo'yicha bahorning boshlanish kunlari degan belgi alomatlar bor. Dehqonlar endi ana shu kunlarda yerga urug' ekishlari, don qadashlari bor narsa. Bahor faslini boshlanishi dehqonchilik ishlarini boshlanishini bir belgisi sifatida ana shu narsani zikr qilinadi. U fasllarga qarab tajribadan kelib chiqib don qadash, ko'chat ekish, ko'chatlarni ko'chirish, buni shariatimizga hech qanday xilof joyi yo'q. O'sha tajribada ana shu kunlarda ya'ni xatarlar o'tadi, ekin ekiladi, urug' qadaladi degan narsa bormi? Tajriba bo'yicha qilinaveradi. Esi aqli hushi bor odam hech qachon qishda qattiq sovuq tushib turgan paytda tashqariga ekin ekmaydi. Ekin ekmaydi. Chunki Alloh taolo aql bergan. Alloh taolo o'shani ilmini bergan. O'sha dehqonchilikda ham o'zining ilmi bor. Qachon ekiladi? Dehqonlarimiz ana shu narsani hammasini o'rganib bitgan. Tajribalari bor. Payg'ambarimiz alayhissalom Madina Munavvaraga kelganlarida Madina endi azaldan xurmozor bo'lgan. Xurmo ko'p shahar bo'lgan. Hozir ham shunday.
Qarasanız sahabalar, Madinalikler xurmoni xomtoq qilyapti. Bazı nodalarni olib tashlayapti. Shunda mehribon payg'ambarimiz hali xurmoga rahmlari kelibdi-da, ya uni olib tashlamanglar, turaversin debdilar. Shunga ham rahm shafqat qildilar-da. Aksiga o'sha yili xurmoni hosili yaxshi bo'lmagan. Shunda payg'ambarimiz har yili shunaqa bo'ladimi, hosil nega xurmoni hosili yaxshi emas desa, deb so'rasalar, o'sha paytda xomtoq qilishimiz kerakmi, siz temaylar deganingizga temadi. Payg'ambarimiz alayhissalom antum a'lamu minni fi umuri dunyokum. Siz dunyoviy ishlaringizda mendan ko'ra ko'proq biluvchisiz dedilar. Dunyoviy ishingizni siz bilarkansiz, qilavering dedilar. Ana demak, bu o'sha dehqonchilikda bir sir asror tajribalariga bog'liq narsa. Dinimizda dehqonchilik qilish, yer shahar qishloqlarni obod qilish, mevali daraxt ekish, manzarali daraxt ekish dinimizda targ'ib qilingan, maqtalgan ishlardan hisoblanadi. Payg'ambarimiz alayhissalom biror bir daraxt eksa, biror bir ekin eksa, ana shu narsadan qushmi, insonmi, hayvonmi kelib yesa, shu ekkan odamga sadaqa yoziladi. Qarang, ekin ekkan, daraxt ekkan odamga sadaqa yozilib turadi. Kim yesa, qush yesa ham, hayvon yesa ham, odam yesa ham. Bunaqa targ'ibot qayerda bor? Hech qayerda yo'q. Dehqonchilik qilish, ekin ekish, ko'chat ekishga payg'ambarimiz ana shunday targ'ib qildi. Birortangizni qo'lingizda shu ma'noda aytadilarki, birortangizni qo'lingizda bir kichkina xurmo ko'chati bo'lsa, xurmo ko'chati deganlarning sababi eng uzoq vaqtda meva kiradigan ko'chat. Kichkina bir xurmo ko'chati turgan bo'lsa, qiyomat qoyimni xabari kelib qolgan bo'lsa ham o'shani ekib qo'ysin dedilar. Qiyomat qoyim bo'lsa uni kim yeydi uni? Kimga kerak u? Shunday bo'lsa ham umidini uzmasin-da, qiyomat kelyapti degan xabar kelib qolsa ham imkoniyat bo'lsa o'sha narsani ekib qo'ysin. Qarang, bundagi targ'ib dehqonchilikka, yer yuzini obod qilishga bo'lgan targ'ib kimdan chiqyapti? Tosh sahroda kunlari o'tgan insondan chiqyapti. Payg'ambarimiz agar bizning yerimizni ko'rganlarda nima degan bo'lardilar? Bunday yerlarni ko'rmagan zot, tosh sahroda yashagan zot shunchalik dehqonchilikka, ekin ekishga, daraxt ekishlikka targ'ib qilyaptilar. Demak, bizni diyorimizda yashayotgan, bizga Alloh taolo shunday bir zaminni bergan. Hazillashib qadab qo'ysangiz ham ko'karadi. Zamin o'zi shunaqa. Shunday yerda bizni xalqimiz mehnat qilmasliklari mutlaqo mumkin emas. Shunday yerda, shunday zaminda xarob yerni o'zlashtirmagan yerni bo'lishi o'zi mumkin emas. Alloh taolo oyati karima, Qur'oni karim oyati karimalarida o'nlab, undan ham ziyoda oyatlarda ekin ekish, daraxt ekish to'g'risida bir qancha oyati karimalarda bayon qilgan. Demak, dinimizda bu kasb dehqonchilik maqtalgan, madh qilingan kasb hisoblanadi. Ana shunday davr keldi. Ana shu zamon keldi, ana shu fasl keldi. Dehqonchilik qiladigan kunlar keldi degan narsa o'sha Navro'z kunlari, boshqa hech narsa. Yerga uruq qadiydigan kunlar keldi. Dehqonchilik o'ta sharafli xizmat hisoblanadi. Insonlarni rizqini kim beradi? Rizqini Alloh beradi. Lekin har bir narsani Alloh sababi bilan yaratgan. Yotgan odamning og'ziga rizq tushmaydi. Sababini izlaysiz, Alloh rizq beradi. Dehqonchilik shunday ulug' bir darajaki, insonlarning rizqiga sabab insonlar. Insonlarning rizqiga sabab bo'lgan insonlar. Ularning mehnatlari
qadrlangan, ularning mehnatlari mukofotlangan. Qavaradigan qo'llar daraja topishi aytilgan. Qavaradigan qo'l kimning qo'li? U dehqonning qo'li. Ana shunday kunlar kelyapti, dehqonchilik kunlari, bahor fasli. Alloh taolodan so'raymiz, bu kelayotgan kunlarni Parvardigor barakotli qilsin. Xalqimizning rizqini yanada mo'l ziyodasi bilan bersin. Albatta, har bir o'tayotgan jarayon, o'tayotgan kunlar mu'min musulmon uchun hayotida katta ibrat bo'ladi. Tabiatning o'zgarishidan musulmon odam ko'p ibrat oladi. Mana daraxtlar o'lik edi. Cho'p edi. Hech narsasi yo'q. Badanida suv ham qolmagan. Haligi daraxtga Alloh taoloning buyrug'i bilan suv yugurdi. Haligi daraxtning kurtaklari chiqdi. Barg yozyapti. Gullayapti daraxtlar. Cho'pdan gullayapti. Mana bu holatlarni mu'min musulmon shunchaki o'tkazib yubormaydi. U har bitta bo'layotgan jarayondan ibrat oladi. Har bitta jarayon. Bu nimadan ibrat, bu nimadan dalolat? Alloh taolo o'liklarni tiriltirishga qudrati yetishligiga dalil bu. Bu dalil. Alloh ko'zimizga ko'rsatib qo'ydi. Shunday qilsangiz, qirs etib sinadi, ichida hech narsasi yo'q. Cho'p. Halinga Alloh taolo yana suv yubordi, yana kurtak, yana barg chiqdi. Alloh taolo tiriltirdi amri bilan. Bu hammasi ibrat. Yerdan chiqadigan narsalar, o'sib chiqadigan maysalar hammasi bizga hayotimizda ibrat. Uni mundoq qaramasdan teskari qarab ketib bo'lmaydi. Yer salobatlik qattiq narsa. Undan unib chiqayotgan, uni yorib chiqayotgan maysani ko'ring. Shunday bir nozik narsaki, uni boyagi qattiq yerni yorib chiqishlikka hech kuchi yetmaydi. Qanday yorib chiqyapti? Alloh buyurdi. Alloh amr qildi, u yorib chiqadi. Alloh taolo buyurgan urug' unadi, amr qilmagan urug' unmaydi. Ikkalasi bitta joydan tashlangan, bitta yerga tashlangan, bitta ishlov berilgan. Alloh taolo buyurgan daraxt ko'karadi, buyurmagan daraxt ko'karmaydi. Hammasi bitta joyda. Bitta inson ishlayapti. Bu hammasi hayotimizda ibrat. Rizq o'zidan, bandalar mehnat qiladigan bandalar unga sabab. Ana shunday bahor fasllari kelyapti, yangilanish fasli. Mana shu paytlarda ham mu'min musulmon odam atrofga mundoq qaraydi. Mundoq qaraydi Alloh taoloning qudratiga. Alloh taoloning cheksiz qudratiga atrofda tabiatda bo'layotgan narsalardan nima dalil izlaydi. Ana shunday bir zamonda yashayapmiz. Ikkinchi masalamiz hozirgi paytda yoshlar ayniqsa ko'p murojaat qiladigan narsalari internet, ijtimoiy tarmoqlar bo'lib qolgan. Bu sir emas. Lekin hamma kirib ko'rishlikka, hamma u bilan mashg'ul bo'lishlikka, hamma unga o'zini urishlikka haqqi yo'q. Bu tarmoqlar, bu internetdagi narsalar bamisol ilon. Bamisol ilon. Ilon bilan mohir inson, mohir tabib ilonning tabiatini biladigan tabib haligi ilonni ushlab ilonning zahrini olib, undan nima tabobatda foydalanadi. Odamlar davolanadi. Endi o'shandan xabari yo'q ilonning tabiatini bilmagan insonchi, ilonning tabiatini bilmagan inson juda mana bu chiroyli ekan deb borib shunday ushlaydi-da, ilonni zahariga mubtalo bo'ladi, o'ladi. Internetning bugungi kunda misoli shu. Uning tabiatini bilgan odam kirsin. Uning tabiatini tushungan odam kirsin.
uning tabiatini bilmagan, tushunmagan odam kirsa boyagidek halok bo'lishi hech narsa. Buni misoli to'lib toshib yotibdi. O'sha adashgan oqimlar toifadagi insonlar bilan gaplashganimizda asosiy sababi shuni ko'rsatdi. Internetga ochganimda palonchining suhbati chiqdi. O'shani eshitdim. O'shanga mubtalo bo'ldim. Ketdi orqasidan. O'sha interneti tabiatini bilmasdan kirib qoldi. Shuning uchun bugungi kunda bu narsadan juda ehtiyot bo'lish kerak. Hozir undagi rost narsalardan yolg'on ko'p. O'sha internetga kiradigan shunda haligisi bor, tarmog'i bor, odamlar bilan gaplashsak ham shu gapni aytadi. Yolg'oni ko'pmi, rosti ko'pmi desangiz, yolg'oni ko'p deydi. Lekin baribir kiraveradi. Baribir kiraveradi. Inson shunaqa narsa ekanda. Yolg'oni ko'p desam kiraveradi. Shuning uchun unga kirganda hushyor bo'lish kerak. Kitoblar ham har xil. O'qib bo'ladigan kitob bor. O'qib bo'lmaydigan kitob bor. Hammasini olib o'qib ketavermaydi. Bir musulmon otaxon bir joyda o'tirganimizda shunday aytib qoldilar. Meni o'qigan kitobim hech kim o'qimaydi. Sizga kerak bo'lsa ustozlaringiz ham o'qimaydi. Yaxshi, hoji bu, qaysi kitob o'qigansiz deydim. Sekingina Injil dedi. Injil. Nasoralarni kitobi. To'g'ri, uni men ham o'qimaganman, ustozim ham o'qimagan dedi. To'g'ri aytdingiz. Shu kitob qo'lga tushib qolsa o'qib ketaveradi. Bir odam bir kitob ko'tarib kelib, ta'sir mana shuni o'qisam bo'ladimi, yo'qmi ko'ring dedim. Bunday qarasam, kitobning nomi Ilmut Tashir. Sehr o'rgatish ilmi degan. Sehr dinimizda qoralangan. Sehr qilish harom. Abu Robani kitobni darrov yoqib tashlang dedi. O'qisa ketdi o'shaning orqasidan. Insonda qiziqish degan narsa bor. Qiziqadi orqasidan ketdi shu bilan. Lekin ko'rsatib to'g'ri qildi odam. O'zingiz kitobni farqiga bormasangiz, kitobni farqiga boradigan ahli ilmlardan so'rang. Mana o'qisam bo'ladimi yo'q. Internet ham xuddi shunaqa narsa. Hamma narsa bor hozir uning ichida. Mana u narsani ko'rsam bo'ladimi, uni ko'rsam bo'ladimi, bo'lmaydimi deb ko'rsatib oling. Ulamolarni yo'rig'i bilan, ularni ko'rsatmasi bilan yurgan odam hech qachon adashmaydi. Hech qachon adashmaydi. Bugungi kunda sir emas dunyoni hizblar bosib ketdi. Hizb degani partiya degani. Aynan o'sha partiyavozlik islomda ham bor. O'zlarini musulmon degan insonlarda ham bor. Islomiy partiya, islomiy hizb degan narsa dunyoni to'ldirib tashladi. Bitta mamlakatda nechtalar. Hatto o'sha boshqa mamlakatdagi tuzilgan o'sha hizblar bizga ham yetib keldi. Masalan, Hizb-i Tahrir. Qayerda tuzilgan? Falastinda tuzilgan. Tuzuvchisi kim? Taqiyiddin Damuxoni. Falastinda 1952-yil tuzilgan. Shu ham bizga yetib keldi. Ana shuni orqasidan yurib adashib qancha yoshlarimiz xonavayron bo'ldi. Qancha yoshlarimiz juvonlik bo'ldi. Bugungi kunda ham ana shuni ma'qullab yurganlar yo'q desa xato qilamiz. Hali ham bor shu. Vaholanki ustozlar, butun ulamolar ularning fikrini, ularning targ'ibotini, tashviqotini hammasini puchga chiqardi. Hammasini bittama-bitta hujjat bilan puchga chiqardi. Aqidada adashgan jihatlar qayerda? Fiqhiy masalalarda, shar'iy masalalarda adashgan jihatlar qayerda? Hammasini aytib berdi. Shunda ham yana orqasidan ketaveradi. Shunaqa ham sodda bo'lamiz. Shunaqa ham sodda bo'lamiz. Endi da'volari dunyoni larzaga solgan da'volar. O'sha paytda shu ishlab chiqilgan 13 yilda biz xalifa tuzamiz, butun hamma shunga egiladi. 13 yilda ishlasa bo'lmadi. Yo, 30 yil qo'shamiz, muddatimiz kam ekan dedi. 30 yil qo'shdi, 30 yildan keyin ishlasa bo'lmadi. Qizig'i shundaki, o'sha tashkil topgan joyda, shu hizb tashkil topgan joyda uni tashkil qilgan asoschilari zarbaga uchragan. Ulamolar tomonidan.
uni tanqid qilib seniki noto'g'ri deb zarba bergan ulamolar. Biz ko'tarib yuribmiz. Qizig'i shunda. Kitoblarni bunday varaqlab o'rganadigan bo'lsak, biror joyda qarorgohi yo'q ekan, bitta joydan boshqa. U qarorgoh Londonda ekan. Endi tasavvur qiling. Birorta musulmon yurtda uni qarorgohi yo'qda, Londonda bor. Ozgina bunday mulohaza qiladigan bo'lsak, demak, buni kim tashkil qilgan? Egasi ma'lum. Shu darajada nodon bo'lamiz. Shu darajada. Qabr azobi yo'q. Qabr azobiga ishongan odam kofir bo'ladi deydi. Bularning eng bu hizblarda, adashgan oqimlarda eng katta quroli shu. Bizdan boshqa hamma kofir deydi. Ular ham shuni aytadi. Qabr azobi haq, qabr ne'mati haq. Qabr rohati degan narsaga ahli sunna va jamoada e'tiqod qilamiz. Kim ana shu e'tiqod qilsa kofir bo'ladi. Birovni kofirga chiqarish shunchalik oson. Vaholanki qabr azobi to'g'risida shuncha hadislar kelgan. Bular ohad hadis deydi. Ohad hadis bilan e'tiqod qilib bo'lmaydi. Ohad hadis degani roviylarning soni kam degan. O'zlari bilmaydi ohad nimaligini. Ohad hadis degani kam roviylar rivoyat qilgan hadis. Lekin kam roviylar rivoyat qilgan bu hadis ko'p yo'l bilan kelgan. Roviylari ko'p va ko'p yo'l bilan kelgan. Ana shuning uchun bu masalada hadis ko'pligidan qabr azobi to'g'risidagi hadislarni ohad hadis deyilmaydi. Ma'naviy mutawatir hadis deyiladi. Uni bilmaydi ular. Ilming bormi desangiz yo'q, hech narsa yo'q. Alhamdulillah o'qi desiz, yaqinda bittasini suhbatlashib qoldik. Alhamdulillah o'qi desam, alhamdulillah o'qiyman. Bitta alhamdulillah Fotihada nechta xato. Ahvoli shu. Ha, uning o'rniga ilm o'qi, kitob o'qi. Hamma narsamiz bor. Bitta o'sha fiqhiy masalada adashgan jihatlardan aytadigan bo'lsa, qalbingiz shoshadi, dahshat. Nomahram ayolni qo'lidan ushlab o'psa ham bo'ladi. Hatto shahvat bilan ham. Bu kimi masalasi? Musulmon odam shunaqa deydimi? Oddiy narsa. Nomahramiga qarash ham haromku. Qarash. Bir marta ko'zing tushib qolsa mayli. Ikkinchi marta yana qaytasang, qayta qarasang gunohkor bo'lasan dedi. Uni qo'ldan ushlab o'pishni qo'yavering. Shu darajada ochiq-oydin masalalarga shuman ham ergashib ketyapti. Xudo aql degan narsani olib qo'ysa shunaqa bo'lar ekan. Hali ham o'shalarni gapini ko'tarib yurganlar yo'q emas. Shuning uchun sal bunday es xushni yig'ib olish kerak. Kimman? Hamma aytgan gapni orqasiga ketaveradi. U o'zi vatanida darbadar bo'lib tanqidga uchragan odam. Nega uni masalasini obro' ololmagan fikrlarni bugun men ko'tarib yurishim kerak? Degan ozgina fikr ham yo'q. Ozgina o'y ham yo'q. Shunaqa dahshat fatvolari bor. Bu bekorga ulamolar tomonidan tanqidga uchramagan. Bekorga emas. Uning o'rniga o'zimizga bir nazar solaylik, kim biz? Ahli sunna va jamoa aqidasida yuramiz. Ahli sunna va jamoa degan nima? Ahli sunna degani sunnat ahli degani. Sunnat nima? Sunnat payg'ambarimiz va sahobalar qilgan ish. Biz payg'ambarimiz va sahobalar qilgan ishni qilamiz. Val jamoa. Biz ana shu jamoatdamiz. Katta musulmonlar jamoatidamiz. Unaqa firqa-firqa mayda-mayda mayda-chuyda narsalarga ergashmaymiz. Ana shu ahli sunna va jamoani shakllantirish, yuzaga chiqarish, unga rivoj berish masalalarida
ikkita maktab dunyoda yuzaga kelgan. Ana shu ikkita maktabning bittasining sohibi Abul Mansur al-Maturidiy rahmatullohi alayhi bo'ladi, bizning ajdodimiz. Shunday zotning navaralari bugun qayerda qolgan oqimlarga azo bo'lib yurishi uyat. O'zini kimligini bilmasligidan. Dunyoda kim sizdan so'rasa ayting, men Maturidiyning navarasiman deng. Siz yo'lingiz ochiladi. Bir inson sizga qarshi gapira olmaydi. Chunki u insonlar vaqtda hammasini og'zini yumib tashlagan. Mu'tazilisi bo'ladimi? Boshqasi bo'ladimi? Hammasini bir paytda joyiga qo'yib qo'ygan bo'ladi. Inson o'ziga qarash kerak. Suhbatimiz nihoyasida ba'zi bir fiqhiy masalalar bayoni bo'ladi bugungi mavizamizda namozdagi safga bog'liq bo'lgan ba'zi hukmlarni eshittirib o'tamiz. Namozga saf tortganda birinchi erkaklar, keyin yosh bolalar, so'ngra ayollar turadi. Safning tartibi shu. Birinchi balog'atga yetgan erkaklar, orqasida balog'atga yetmagan yosh bolalar, ularning orqasida ayollar turadi. Agar balog'atga yetmagan yosh bolalar kattalarga barobar bo'lib qolsalar, hadisga zid bo'lgani uchun kattalarning namozi makruh bo'ladi. Ya'ni yosh balog'atga yetmagan bolalar balog'atga yetganlar bilan bitta safda turib qolsa, balog'atga yetgan yosh kattalarning namozi makruh bo'ladi. Makruh degani namozi bo'ladi, lekin nuqsonli bo'ladi. Namozda birinchi oldingi saf to'ldiriladi, so'ngra ikkinchi safga turish boshlanadi. Birinchi saf to'lmasdan turib, ikkinchi safga turilmaydi. Buni har muazzinlar hamma masjidlarda aytadilar. Saf to'g'rilang, orada ochiq joylar qolmasin. Buni endi muazzinlar aytishi shart emas. Buni har bir namozxon bilish kerak. Hatto bugun joy namozlarning tagiga qadamimizni tagiga chiziqlar chizilgan. Bugun qiyshayib turish mumkin emas. Oddiy narsa. Imom saflarning o'rtasida chiqib turadi. Imomga bir erkak iqtido qilsa, imomning o'ng tomonida turadi. Orqasida turmaydi. Imom bir kishi agar imomga iqtido qilsa, o'ng tomonida turadi. Bunda iqtido qiluvchining oyoqlarini barmoqlari imomning tovoni barobarida bo'ladi. Turishi imomning orqasida, orqadagini oyog'ini uchi imomning tovoni bilan barobar bo'ladi. Demak, sal orqaroq turadi o'ng tomoniga. Ikkinchi odam kelsa chap tomoniga turadi. Hozir shunaqa holatlarni ko'ryapmiz. Bittamta kelib imom bo'lib namoz o'qisa, bu tomon to'ladi. Bu yerda hech kim yo'q. Buyoqqa bitta tursa, buyoqqa bitta tursin. Buyoqqa ikkinchisi tursa, keyingi ikkinchisi buyoqdan tursin. Imomni o'rtaga olinglar degan hadis shariflarda ma'nolar bor. Imom o'rtaga olinadi. Oddiy masala bu. Safda turganlar safni to'g'ri tutish bilan birga oralarda ochiq joy qolmasligi kerak. Agar safda bir kishi sig'adigan miqdorda ochiq joy bo'lsa, uni orqadagi kishi to'ldirish kerak bo'ladi. Boshqa joydagi odam uni to'ldirsa namoz buziladi. Masalan, oldingizda bitta joy ochilib qoldi safda. Orqadagi odam o'sha joyni to'ldirish kerak. To'ldirganda 2 qadam tashlaydi. 2 qadam. Tashlaydi, oyoqlarini yerdan uzmaydi. To'g'ringizda bo'lsa o'sha bo'shagan joy. Agar bo'shagan joyi sizdan chetroqda bo'lsa, o'shani to'g'risidagi odam yuradi. Siz yurmang. Siz yurib borib uchakan to'ldirsangiz namozingiz buziladi. Hamma o'zini to'g'ri joyini to'ldiradi. Endi avvalgi safda emas, undan ham avvalgi safda to'g'ringizda joy ochilib qoldi. To'ldirsangiz bo'ladimi yo'qmi? Bo'ladi. Avvalgi safga 2 qadam o'tib to'xtaysizda bir tasbih, keyin yana davom ettirasiz narigi safga. Bir to'xtab olish kerak.
mamlakatda 18-19 chislalar umum xalq hashar kuni deb e'lon qilingan. Mutasaddilar, mahalla mutasaddilari kattalari ana shu hasharga jalb qilsalar, mozoratgami, mahallagami, ko'chalargami labbay deb javob berib darov chiqamiz. Bu hammaniki. Umum xalq hashari degani hamma chiqadi degan. U hashar nima? Hashar tozalash. Tozalash, u yoqda bo'yiydi, bu yoqda oqlaydi, kerakli narsalar qilinadi. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah. Vassalotu vassalamu ala rasulillah. Parvardigor hammalarimizni bilganlarimizga, eshitganlarimizga amal qilib, ikki dunyoning baxtiga, saodatiga musharraf aylagin. Ulug' kunlarda duo so'raganlar bor. Ularning murodlarini hosil ayla. Bemorlar bor ekan bir akamiz qizlarga duo so'rabdilar. Bir ukamiz volidalari og'ir betob ekanlar. Bir ukamiz birodarlari Hindistonda davolanishda ekanlar. Parvardigor hammalariga jumla qatorda shifo komil ato etib, yaqinlarining baxtiga sog'omon qilgin. Boshlariga mushkilot tushganlarning mushkilotlarini kushoyish aylagin. Qarzdorlarga g'oyibidan barakasi bilan yetkazib, yuzlarini yorug' ayla. Farzand talablariga solih, soliha farzandlardan ber. Va sallallohu ta'ala ala khayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. برحمتك يا رب.